Er yo'q deydi yoki bo'lmasam qaynona yo'q deydi. Bir-birini huquq va majburiyatlarga rioya qilmaslik. Turmush o'rtog'ini huquqi bor, o'zini majburiyati bor. Uni huquqiga rioya qilsa va o'zinikini bajaradigan bo'lsa, zo'r bo'ladi deymizda. Muammo bajarish uchun bilish kerakda. Bilish uchun hozirgi paytda kamida kitob o'qishlik kerak. Masalan, sizni kurslaringizda ham o'qisa, Xudo xohlasa foydali bo'ladi. Farog'at qasr mabodo kimgadir qiziq bo'lsa, o'qinglar, foydali bo'ladi. Biz ko'p aytamiz, o'sha Baxtiyor oila kitobini juda zo'r qilib yoritib berilgan. Qaniydi odamlar o'qib, bilib, keyin unga amal qilsa, yashash ancha oson bo'ladi. Masalan, farazan kelin uyga ota-onasini borib ko'rib kelmoqchi. Bir oy o'tdi. Unaqa uzoq emas. Er yo'q deydi yoki bo'lmasam qaynona yo'q deydi. Aslida uni huquqi edi ma'lum bir muddatda. Baxtiyor oilani o'qinglar, qancha qanchada borish mumkinligi juda zo'r yozib qo'yilgan. Hozir aytib o'tirmaymiz qancha muddatda borish mumkinligini. Izlaninglar. Kelin uyga bormoqchi, uni tuqqan ota-onasi sog'inadi yoki bo'lmasam u yoq tomon ham nevaralarni sog'inadi, ko'rgisi keladi, lekin qaynona yo'q deydi. Yoki bo'lmasam kuyov bola yo'q deydi. O'zi bir oy bo'ldi, endi bir oy bo'ldi deydi. Huquqiga masalan rioya qilmaslikda bu yerda. Yoki bo'lmasam boshqa majburiyatlar, vazifalar bor. Kelinni o'zini vazifalari bor, erni o'zini vazifalari bor. Bajarmagandan keyin hammani shu toqati tugab qolaveradi-da, asabiy bo'lib qolaveradi, janjal, to'polon, jahl shuni ortidan kelib chiqadi.